Бокс бойынша жахон чемпионатында 75 кг вазн тойфасында 2-чи давра жанги ва айнан 2-чи даврадан бошлаб Исроил Мадримов курашга киришади ва жахон чемпионатларидаги ўзининг дебют жангини ўтказади. Ўзбекистон терма жамоаси вакили Исроил Мадримов экранларингизда қизил бурчакдан чиқиб келади ва биринчи бўлиб ринг томон йўл олияпти. Yaxshi niyat qilamiz. Isroil ham bugun o'z sheriklari singari chiroyli g'alaba qayd etishiga ishonib qolamiz. Marat Qurbonov, To'lqin Qilichev, Rahmatjon Ro'zoxunov unga bu jangda yordam berishadi. Isroil jiddiy ko'rinishda, lekin hayotda juda ham quvnoq yigit. G'alabalardan keyin esa o'zining mashhur saltolarini ijro etadi. Bu turnirda ham ijro etadi degan umiddaman va bunga ishonaman. Uning bugungi jangdagi raqibi turkmanistonlik bokschi bo'ladi. Aziz Achilov. Ancha yaxshi darajadagi bokschi Aziz Achilov. Biroq Isroilga muammo tug'dirmaydi degan umidni bildiramiz. Birinchi davrada Achilov Puerto Rico terma jamoasi a'zosi Luis Rodriguezni mag'lubiyatga uchratib, ishonch bilan 2-chi davraga qadam tashladi. Agar 2-chi davrada hammasi biz kutgandek ro'y beradigan bo'lsa, Aziz Achilov Isroilni to'xtata olmasligi kerak. Isroil juda ham variativ uslubga ega bo'lgan jangchi, bir xillilikni ko'rmaysiz, uning ustiga puncher zarbasi juda ham kuchli. Ikkala qo'lida ham raqibni nokautga uchrata oladi. Azizbek Achilov esa bo'yi 1.77. Lars Brovil, daniyalik mutaxassis ushbu jangni boshqaradi. Achilov juda ham tajribali 27 yoshda. Saralash bahslari orqali jahon chempionati yo'llanmasini qo'lga kiritdi. Isroil Madrimov esa Osiyo chempionligini qo'lga kiritgan holda jahon chempionatiga tashrif buyurdi. Jang boshlandi. Isroilga omad. Jangni Achilov faol boshlayapti. Lekin Madrimov o'zining kuchli zarbasiga tayyorgarlikni hozirning o'zida boshlab yubordi. Hozircha himoyalanyapti. Madrimov chap qo'lini ishga soldi. Achilov seriyalar bilan ishlayapti. Kuchni ayamayapti birinchi raundning o'zida. Keskinroq kutib oldi. Madrimov raqibini bu safar chap qo'lini ishga soldi. Mana shu chap qo'lida ancha-muncha kuchni mujassamlashgan. Agar joyi kelib qoladigan bo'lsa, har qaysi raqibni bir necha sekundga muvozanatdan chiqarishi mumkin. Bu narsani biz ko'p bora ko'rganmiz. Yaqin-yaqindan boshlab Isroil Madrimov 75 kg vazn toifasida ishtirok etyapti. Avvallari bitta past toifada qatnashardi. Bu toifada esa Bektemir Meliqo'ziyev janglar olib borardi. Mana endi Isroil ham ulg'ayapti. Bokschi sifatida vaznini oshirdi. Bektemir ham 81 ga o'tib ketgan va Isroil bugungi kunda Osiyoda mana shu vazn toifasida birinchi raqamga aylandi. Jahon chempionatida ham medal oladigan bo'lsa, mana shu ustunligini tasdiqlab qo'yadi. Yaxshi chap qo'lida Achilovning davomiy seriyalari sekin-sekin tugayapti va Madrimov yakka zarbalar bilan sekin-asta o'z hisobiga ochkolar yig'ishni boshladi. Yaxshi zarba Madrimovdan, oxirgisi o'ng qo'lda bo'ldi sezgan bo'lsangiz, qisqa masofada edi. Balki shu sababli ham u qadar kuchli chiqqani yo'q, ammo ochko keltirishga yetarli. Ko'rinib turibdi Achilov murakkab raqib. Uzoq yillardan beri turli xil darajadagi turnirlarda qatnashib kelyapti. Tajribasi katta. Hozir zarba bera oldi Madrimov raqibiga. Achilov kanatga suyangan holda tezda o'ziga kelib oldi. Chap qo'li faollashdi. Madrimovning tezligi ham oshdi. Stop signaldan keyin zarba mayli. Shtemay qoldi. Asosan qarshi hujumda ishlayapti Isroil.
yaxshi hujum ikkita zarbadan iborat. Ikkalasi ham aniq bo'ldi va hatto jarohat ko'rishimiz mumkin Anchilovning yuzida. Yorug' paydo bo'ldi. Bu ham qo'shimcha noqulaylik tug'diradi Isroilning bugungi raqibiga. Va birinchi raund o'z nihoyasiga yetdi. O'rtacha tempda ishladi Isroil, hali maksimal imkoniyatlarini ko'rsatayotgani yo'q, chunki jahon chempionatida uning uchun birinchi jang. Turkmaniston terma jamoasi burchagida ko'ryapsiz, Aleksandr Libzyak ishlayapti, rossiyalik mutaxassis. Faqat aktivni oldin qo'lda ko'proq cho'p-cho'p tushuning-a, qorniga kalliga cho'qib, chizib-chizib, shaqshaq-shaqshaq. Yaxshilab, yaxshilab, qachsinni ishlar. Kerak emas, klassingni ko'rsat bo'ldi. Mana u valitsa qilib quchoqlash, nima qilish kerak? Yuzingni klassingni tushuning-a? Hamma eshitdi. O'z darajasini ko'rsatsa bo'ldi Madrimov u bilan, ya'ni Achilov bilan yaqinlashib, qilinchlarga kirishi shart emas. Kerak paytda zarbadan qochib, tana va boshga o'z vaqtida zarbalar yo'llasa bo'ldi. Jiddiy jarohat yetkazibdi Madrimov raqibiga. Chunki mana shuncha yordam ko'rsatilsa ham qon to'xtamagan va u keyingi raundga tushishga majbur. Libzyakning ham ovozi eshitilib turibdi. On sam pridyot deb ko'rsatma berdi. Ha, on pridyot, no pridyot s takim ударом, что отойти надо будет именно Achilov deb javob berardimu, lekin jangni kuzatishda davom etamiz. Nokdaun holati qayd etilyapti. Madrimovning ketma-ket aniq zarbalaridan so'ng birinchi nokdaun. Achilov puncher raqibi. Madrimov puncher ekanligini Achilov bilardi. U bilan ochiq jangga kirishishga qaror qildi va buning jazosi darhol yetib keldi. Ma'lum vaqt ajratadi referi bokschiga yordam ko'rsatilishi uchun. Hammasi joyida, jangni davom ettirsa bo'ladi. Lekin bilasizmi, bu foyda bo'ldi Achilovga, chunki nokdaundan keyin 10 sekund emas, taxminan 30 sekund o'ziga kelib olishga vaqti bo'ldi. Ammo Madrimovga bu muammo emas, yana bir aniq zarba. Sal muvozanatni yo'qotishni boshladi Achilov. Kutib olyapti Madrimov. Madrimov qarshi emas ochiq boksga. Ochiq boksda og'ir zarbaga ega bo'lgan sportchining imkoniyati har doim ko'proq, agar tezligi joyida bo'lsa. Gol. Chapdan sal noaniq ketdi. Yaxshi aperkot va ketidan yana qisqa zarbalar, yaqinlashib qolgan edi Achilov. Mana bu yerda o'tkazib yuboryapti Madrimov. Of, qanday yaxshi zarba o'ng qo'lda. Ketidan ulagani yetib bormadi. Agar ketidan borgan zarba ham tekkanda, Achilovning qarshisida ikkita Madrimov paydo bo'lardi. Yaxshi, yaxshi, yaxshi tegdi. Ha, qo'shilaman Rahmatjon akaning fikriga, tegdi o'sha zarba. Yana bir zarba tegdi. Va yana bir zarba tegdi. Yana time out, yana uning yuziga e'tibor qaratadi shifokor. Endi referi o'z ishini bajaryapti. U sportchining sog'lig'ini o'ylash kerak birinchi navbatda. Agar Achilov jarohati tufayli jangni to'xtatsa, g'olib Madrimov bo'ladi. Chunki bu zarba qoida buzarlik bilan berilgani yo'q, hammasi qoidaga muvofiq toza ishlayapti Madrimov. Bitta narsa, Achilov anchagina charchab qolyapti dastlabki raundlardagi seriyalar evaziga va Madrimovning ikkita qo'lda berayotgan og'ir zarbalar evaziga va mana shu tanaffuslar Achilovga o'ziga kelib olishga imkon beradi. U ziyonni kamaytirib olib,
boshidagi og'irlikdan qutulib yana qaytyapti va xuddi o'sha og'irlikni yana qo'shib qo'yapti Madrimov o'z raqibiga. Bitta narsa quvontiryapti, bugun ringga chiqqan mana shu yerda ham hisob ochishi mumkin edi referi. Har bir ringga chiqayotgan jangchimiz shunchaki g'alabaga erishishga emas, o'z klassini ko'rsatishga harakat qilyapti. Ha, hisobni ochdi referi, bu uzoq davom etishi mumkin emas. Ikkinchi nokdaun bugungi jangda. Ha, bu gong hozir Achilovni ancha-muncha ishlardan qutultirdi. Тем более ты знаешь, что он пьет по животу. Почему он не отвечает? Libzak harakat qilyapti Achilovni uyg'otishga. Achilov harakat qilyapti, borini namoyish etyapti, lekin bu borim uning bor arsenali, tajribasi va o'sha bagajida ega bo'lgan yuki yetmayapti. Isroil Madrimovning mahorati oldida bularning hammasi ahamiyatsiz bo'lib qolyapti va Isroil xuddi terma jamoamizning boshqa a'zolari singari o'z jangini juda yuqori saviyada o'tkazyapti. O'zbekiston terma jamoasi bu galgi jahon chempionatida yaqqol favoritlardan biri ekanligini Madrimov ham o'zining yuksak texnikasi bilan raqibiga ko'rsatib qo'yibdi. O'zbek boksi maktabini hamma ko'rib turibdi. Eng muhimi har bitta g'alabaga hamyurtlarimiz shubha qoldirmagan holda erishyapti. 3-chi raund. Yana bir chap qo'l, yana Achilov gangib qolyapti Madrimovning chap qo'l zarbasidan keyin. Masofani qisqartirgan holda nimagadir erishishi mumkinmi turkmanistonlik jangchi bilmadim, lekin oldinga intilyapti. Hurmatga loyiq albatta. Aziz Achilov kuchi kam qolgan, u ham refleks bo'yicha hozir oldinga intilyapti. Tag'anam ancha-muncha og'ir zarbalardan keyin o'ziga keldi. Birinchi raunddan beri yuzidagi jarohat bilan jang olib boryapti. Endi qo'shilasizmi yo'qmi bilmadim-u, Isroil Madrimovga mana shunday irodali bokschi birinchi jangida duch kelgani menimcha plus, juda katta plus. Madrimov ham jahon chempionatida debyut qilyapti, ham og'ir jang o'tkazyapti va bo'lajak bellashuvlar oldidan o'ziga ishonchini oshirib boryapti. Zarba kuchi unda har doim bo'lgan, muhimi mana shu ishga solish uchun ishonch paydo bo'lishi. 3-chi nokdaun. Hali oldinda Arlen Lopes bor, Kuba. Qozog'istonlik Abilxon Omonkul bo'ldi. Jang tugadi do'stlar. Muddatidan oldin xuddi Osiyo chempionatida bo'lgani singari faqat unda tezroq g'alabaga erishgan edi Isroil Madrimov. Bu safar 3 raund kurashishiga to'g'ri keldi va 3-chi raundning 2 daqiqasi o'tishi bilan Isroil Madrimov raqibini texnik nokautga uchratdi. Endi sof nokaut desa ham bo'ladi, chunki deyarli 10-gacha sanab bo'ldi referi. Aziz Achilovning ahvolini ko'rib, tinchgina uning kelajagini shubha ostiga qo'ymagan holda jangni to'xtatishga qaror qildi. Isroil Madrimov bu jangda mutlaq dominantlik qildi. Isroil Madrimov bu jangda qolgan raqiblariga o'z zarba kuchini ko'rsatib qo'ydi. Isroil Madrimov bu jangda o'ziga bo'lgan ishonchni yana bir karra yuqoriga olib chiqdi va bizning unga nisbatan ishonchimizni mustahkamlab qo'ydi. Isroil Madrimov mana endi muddatidan oldin erishilgan g'alabalar hisobini ham ochib qo'ydi bir yo'lim. Tabriklaymiz hamyurtimizni.
Mana Libzak, afsonaviy Libzakdan ham maqtov qabul qilib oldi Isroil va raqibiga nisbatan hurmat izhor qilgan holda uni ringdan tashqariga kuzatib qo'ydi. Qo'shni mamlakatlarga nisbatan mana shunday hurmat bilan yondoshish bu bizning o'zbek yigitlarimizga xos bo'lgan tarbiyaning namunasidir. Isroil Madrimovga, uning murabbiylariga rahmat. Boks federatsiyasini ham tabriklaymiz g'alaba bilan. Biz albatta UzReport TV telekanali orqali mana shunday chiroyli g'alabalarni kuzatishda davom etamiz. Bugungi kun ham ancha qiziqarli bahslarni bizga taqdim etdi. Ertaga dasturlarimizni kuzatib boring saytimizda va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarda. Ertaga janglar ro'yxatini e'lon qilamiz va ularni jonli efirda tomosha qilamiz. Davron Fayziyev sharhlab bordi bellashuvlarni. Translyatsiya pulti oldida Oybek Ortiqov bo'ldi. Ko'rishguncha.